assalomu alaykum kanalimning qadrli obunachilari kehg xush kelibsizlar bugun sizlar bilan noodatiy tort tayyorlaymiz endi esa tortni ganajdan boshlaymiz endi esa tayyorlashni boshladik bizaga uch yuz grammda qaymoq kerak bo'ladi va ikki osh qoshiqda kofe qaymog'imizni ustiga solib olib hozir mikrovalnovkaga bir daqiqaga yuboramiz bir daqiqadan so'ng qaymog'imiz qaynoq bo'lib isiydi va kofelarimizni yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak shu instant kofemiz yaxshilab erib ketishi kerak qaymoqda agarda yaxshi erimasa yana qaymoqni mikrovalnovkaga bir daqiqaga qo'yib isitib olishimiz mumkin shunda yaxshilab yana eriydi kofemiz mana maniki eridi kofe ko'rinmayapti donachalari endi shokoladimizni solsak ham bo'ladi bu yoqda manda uch yuz yigirma olti grammda shokolad ekan shu pachkasini o'zida ya'ni

ko'rib turganinglardek mana aralashtirganimda shokoladli ham ancha erib qolgan shu shokoladimiz aralashib qaymoq bilan bitta bo'lib silliq yaltiroq massaga kelish kerak mana shunaqa massaga agarda vaqtinglar ko'p ketayotgan bo'lsa blenderlab ham olsanglar bo'ladi qo'l blenderi bo'ladigan bo'lsa agarda shunaqa yaltiroq holatga kelib shokoladlar bilinmagandan so'ng ustiga stretch chopamiz iloji boricha hamma chetlarini yopishimiz kerak havo kirib qolishi kerak emas yaxshilab yopib olamiz va muzlatgichga to'rt soatga qoldiramiz bizaga to'rt dona tuxum kerak bo'ladi oq sarig'ini ajratmasdan mikser qilinsa bo'ladigan yani idishimizga chaqib solib olamiz oxirgi tuxumimizni ham chaqib solib oldik endi bir yuz ellik grammda shakar shuni tuxumni ustiga solib olib mikserni eng balandga qo'yib turib to'rt besh daqiqa ko'pirtirib olamiz to oppoq holatga kelgunigacha agarda qo'l mikseri bo'ladigan bo'lsa besh olti daqiqacha ko'pirtirishimiz kerak bo'ladi to mana shunaqa holatga kelgunigacha manda tuxum to shunaqa oqarib chiqqungacha to'rt besh daqiqalar ketdi endi esa bir yuz ellik grammda un unni birinchi bo'lib sovayotganimizda yarmini solib yaxshilab aralashtirib olamiz va qolganini solishimiz kerak bo'ladi un solganimizda juda ham qattiq aralashtirib aralashtiribyubormaymiz iloji boricha bir tarafga qaratib turib sekin aralashtiramiz man faqat videoni tezlashtirganim uchun tezroq aralashtirganga o'xshaydi qolgan yarmini ham solib olamiz unni va yana shu xuddi işte, shu ko'rinishda davom etamiz unlari yaxshilab aralashib olgandan so'ng qolgan masalligimizni solamiz bizaga ellik milli sut kerak bo'ladi shuni solib olamiz va oxirisida esa qirq milligrammda o'simlik yog'i kerak bo'ladi yoki pista yog'i shuni solib yaxshilab aralashtirib olamiz iloji boricha shunaqa lopatkada aralashtirib olishimiz kerak va bir tarafga qaratib turib sekin aralashtirib olganimizda tuxumimizni ishgani tushib qolmaydi shu to'rtta tuxumli biskvitimiz o'n 18 santimetrli qolib va 20 santimetrli qolibga juda ham zo'r ketadi mandagisi o'n sakkiz santimetrli qolib 2 qavat falgaga solib olganman ya'ni qolipimni chetini 2 qavat falga alyuminiy qog'ozga o'rab olganman xamirni qolibga solib olganimizdan so'ng ustini ozgina olamiz. shunda ichiga havo ham o'tadi va tekis bo'lib pishib chiqadi usti qizib turgan duxovka 170 Fahrenheit, ya'ni 340 Celsiusda 40-45 daqiqa pishirib olamiz mana pishib ham chiqdi hozir cho'plarni tekshirib olamiz agarda cho'pimizga yopishmay chiqsa tayyor bo'lib pishib chiqqan bo'ladi hozir yana bir marta ko'rsataman biskvitimiz juda ham zo'r bo'lib pishib chiqdi endi buni teskarisiga o'girib qo'yib 2 soatga qoldirib qo'yamiz to biskvitimiz ham sovib oldi endi buni bemalol kesib olsak bo'ladi ya'ni qavatlarga bo'lib bo'lib man tayyorlayotgan tortim uchun bu biskvitni to'rttaga bo'lib olganman xohlasanglar uchtaga yokida o'zinglarni xohishinglarga qarab bo'lib olasizlar ustki qavatini ham kesib oldim bir xilda to'rtta qavatlarga bo'lib olamiz endi esa kremni tayyorlab olamiz 300 mg qaymoq va sakson grammda shakar upasi mikserlasak ham bo'ladi kremmiz tekis va ustiga gul tushganda to'xtatamiz hozir oxirida ko'rishingiz mumkin qana holat kelgan bo'lsa tayyor bo'ladi Kremimizga ancha gulam tushib qoldi mana tayyor bo'ldi ko'rib turganingizdek quyuq va qattiq holatda bo'ladi birinchi kremimiz tayyor bo'ldi xolodiльникka olib qo'yib turamiz ganajimiz ham tayyor bo'ldi man bu ganajni bir kechaga kechasiga qo'yib qo'ygan edim aytib o'tganimdek xohlasanglar to'rt soat yoki olti soatga xolodilnikda qoldirishinglar ham mumkin xоlоdilnikda turgandan so'ng hozir mana ko'rasizlar juda ham silliq va mayin bo'lib chiqadi buni bemalol tortlarimizga ishlatsak ham bo'ladi shu kofe ganajimizni mazasi shunaqangi zo'r bo'lib chiqadi ayniqsa qo'shilib yeyishli bo'lib albatta tayyorlab ko'ringlar sizlarga ham yoqadi degan umiddaman hozir esa bu kofe ganajimizni ko'pirtirib ham ko'rsatib o'taman mikser qilinsa bo'ladigan idishimizga shu ganajzni hammasini solib olamiz mikserimizni o'rta tezlikda qo'yib turib ko'pirtirishni boshlaymiz ko'pirtirganimizda hozir ko'rasizlar qanaqa holatga kelgan bo'lsa tayyor bo'ladi juda ham ko'pirtirib yuborishimiz kerak emas yokida chirib tushishi ham mumkin qaymiq bo'lgani sababli shu ko'pirib chiqib va rangi ham ochiradi ko'rib turganinglardek ma shu ko'rinishda davom ettiramiz lekin juda ham ko'p mikser qilib yubormaiz tez chirib qolishi mumkin mana ko'rinish holati shunaqa holatga kelgandan so'ng mikserimizni darhol to'xtatib olishimiz kerak endi esa tortni yig'ib olsak ham bo'ladi kremizni konditer qolpiga solib olamiz oldindan va biskvitni qo'yishdan oldin esa ozgina krem surtib olamiz va biskvitni tek tarafini birinchi tagiga qo'yib ustidan sut bilan yoki shakarli suv bilan propitka qilib olamiz Tortning birinchi qavatini kofe shokoladli ganash qilib olamiz va keyingi qavatini esa qaymoqli krem va shunaqa ketma ketlikda qilib chiqib olamiz endi esa bir sidra tekislab olamiz shunday biskvitimiz tekis bo'lib yotishi uchun bu esa ikkinchi qavati ikkinchi qavatini ham sutlab yokida shakarli suvlab olamiz qaymoqli krem qilishdan oldin chetini kofeli ganajda o'rab oldim va keyin esa qaymoqli krem surtib oldim va ketma ketlikda shunaqa qilib davom ettiramiz har bitta qavatini biskvitni propitkalab olamiz juda ham propitka qilib yubormaymiz unda yevib qolishi mumkin o'rta holatda propitka qilib olishimiz kerak va mana ko'rib turganingizdek ganaj va oxirgi qavatiga esa ganajimizni hammasini surtib olganman va shu ganajni o'zidan tortni ustiga ham bezak berganman bezakni boshda ko'rib o'tganinglardek bu endi bizda uyda tanlangan tortni ideyasi edi yana o'zinglarni xohishinglarga qarab turib tortinlarga xohlagan bezak berishingiz mumkin ganajni ko'pirtirib tayyorlab olgandan so'ng ikkiga bo'lib olgandim ya'ni ikkita konditer qolipchasiga solib olganman yarmini tortni ichki qavatiga surtish uchun va yarim qolganini esa tortni ustiga bezak berish uchun va shu ko'rinishda tekislab olamiz to usti tekis chiroyli bo'lguniga qadar ganaj <glockan> bilan ishlash juda ham osonroq chunki tortlarni ustini tezroq tekislab olsak ham bo'ladi tortni ustini tekislab olganimizdan so'ng qolipimizni chetlarini yaxshilab artib olamiz va xolodilьникka qo'yib qo'yib turamiz endi esa tortni chetiga shokolad oqib tushadigan shokolad tayyorlab olamiz bizaga 125 yuz grammda shokolad kerak bo'ladi va aşq 4-5 osh qoshiqda o'simlik yog'i Men zaytun yog'idan foydalanganman xohlagan o'simlik yog'ilardan foydalansangiz ham bo'ladi va mikrovalnovkaga 1 daqiqaga qo'yib eritib olamiz silliq bo'lib shunaqa holatga kelishi kerak va bu shokoladni bemalol to'rtimizni chetidan quyib chiqsak bo'ladi sekin astalik bilan quyamiz Men bu yerda videoni sag'al tezlashtirib olganman ko'rib turganinglardek shunda chiroyli bo'lib chiqadi va qolgan shokoladni esa tortni ustiga quyib olib oddiygina bezak berib qo'yamiz mana shunaqa lopatkachadan foydalanib shunaqa qilib oldim juda ham chiroyli ko'rindi va ustiga xohlagan bezagiglarni berasizlar manda uyda shunaqa bezak bo'lishini bolalarim xohlagani uchun va ularni talabiga binoan shunaqa tort qilib berdim aytib o'tganimdek xohlaganinglarcha bezak berib to'rtiglarni qilishinglar mumkin va tayyor shunaqa ochali yesa bo'ladigan ko'zlardan foydalanganman tort ham tayyor shu esa oxirgi ko'rinishi albatta tayyorlab ko'ringlar kofeli ganaj bilan mazasi juda ham zo'r chiqadi hozir esa tortni ichini ham kesib ko'rsataman ko'rishinglar mumkin agarda videolarim sizlar uchun qiziq bo'layotgan bo'lsa obuna bo'lishni va layk bosishni unutmanglar sizlar bilan esa keyingi videolarda ko'rishguncha rahmat